Xullas onam bilan savol javob qilmoqchiman. Faqat savol beraman, tez-tez gapirasiz, xo'pmi? Tez javob berasiz. Faqat balandroq. Ketdi, birinchi savol. Adamni yaxshi ko'rasizmi? Hozirgi yoshda o'tib ketsa. Ha, keyingisi. Eng yoqqan videoyimiz qaysi komandadan? Hammasi yoqadi. Bittasi eng zo'rini. Ikkam qamalgan kelinmi? Qamalgan kelinmi? Chochimay qoladi. Yaxshi. Qizlar bilan videoga chiqsam sizga yoqadimi? Ha? Yoqadimi? Yoqadi. Ha, ishimiz shu bo'lganda shuda. Bilasiz, chaqmayman, lekin siz gumon qilasiz. Ha. Nima qilasiz? Bilasiz, chaqmayman. Chunki gumon qilaman. Nima? Chunchik ekasan. Chunchik, chunchik. Chunchik ekasan, ko'rmaganman. Ko'rmagan so'rimi? Chaqmayman. Men videolardan prosta nomni qilib qo'yaman-da, u chaqmayman. Bilasiz, ona. Xullas, keyingi savol. Oxirgi marta qachon odamni jonib chaqirdingiz? Qachon? Chaqirmaganman. Aldimi? Yo'q, chaqirmaganman. Ishga mansab yalmaysizmi? Yo'q, yo'q. Ha? O'zi hayotingizda bo'lgan bu o'zi, joni masalan. Keyingi savol. Bitta narsani so'rayman. Bir oy oldin odamni bittasidan ko'rdim. O'shani sezib yuribmidingiz, sezmaganmidingiz? Yo'q, unaqa qilmaylading. Hatto sochlari qora, bo'yi baland. Yo'q, qilmaylading unaqa ishlar. To'g'ri, chunki Nuriddin aka bilan ko'rgan edim bir oy. Yaxshi, keyingisi. Meni qiynalgan kunimni eslaysizmi? Eslayman. Qaysi kun? Qarzini so'rab kelgan kun, ko'chadan. Ko'pchilik so'rab kelgan? Bankdan. Nima qilgansiz lekin? Voy, nima qilamiz? Yuragimiz siqilgan. Sani urishganmiz. Sani o'zing yig'lagansan. Shuni urishmasdan turasiz-ku, to'lab olsak bo'lmasmidi? Shuncha narsani to'laganmiz-ku. Ha, to'lay chotlagan. Oldindan shunaqa iflos bola bo'lganman. Baribirga shu savolni bermasam bo'lmasdi. Realmi, Barsami? Voy, tushunmayman. Ha, eti bitta. Real? Vay! Tak, keyingisi. Bitta narsani tan oling. Keliningiz hamma ovqatlarni qiladi. Sizningidan ancha shirin. Qanaqa sehrdoz? Ovqat qilishni bilmaydi-ku. Biladilar, nima bilmaydi. Lekin yonib bo'lmayapsizmi? Hamma narsani biladilar. Mendan a'lo qiladilar. Ja, unaqa maqtash. Yo'q. To'g'risi. Bo'ldi, men ishondim. Men bilmagan narsalarni qilyaptilar. Keliningizni oxirgi marta qachon baqirib urdingiz? Voy, unaqa qilmayman. Unaqa niyatim yo'q, unaqa qilmaganman. Kecha sinchilab yuribsiz-ku? Hozir. Yo'q, yo'q. Meni eng xursand bo'lgan kunimni esga olasizmi? Birinchi marta chetga chiqqaning. Ha. Shunda xursand bo'lganman. Chunki shunaqa niyatlar qilarding. Farhod Rahmatovni, Ulug'bekni chetga chiqqanlarda kuzatgani chiqib kelgandan keyin niyat qilib keldim. Ona, men ham chiqaman deb niyat qilgansa, o'sha kunlarni ko'rganimda xursand bo'lganman. Niyatingiz yetgan. Niyatingiz yetgan, xudo xohlasa. Yaxshi niyatsa, hammasiga erishamiz. Muhimi niyat qilishdan to'xtash kerak emas. Men xushlay, lekin jonim ketadi. Jim. Ey! Ketdi. Xullas, savol yaxshi bo'ldi. Nima savolingiz bor menga? Baxtlimisan? Bilmadim, o'zimni bir oy yashadim-ku.